Ber avaz bam. G'alabaga erishish uchun men uchun motivatsiya ayjonim bo'ladi. Urushga yoqadim senga. Voy qizim, nima yutqazib qo'yding desalar. Xalqaro musobaqada ishtirok etib o'rin olmaslik. 3-chi jahon urushini ko'rasiz dedilar. Qanaqadir bu narsani qabul qilishim qiyin bo'lardi. Eng katta deb hisoblaydigan mag'lubiyatingiz qaysi? Qanaqa savol bu? Onam aytadilar, o'g'il kerak yo'q menga. Panika boshlanadi menda. Jarat uch qolmamchi. Tajriba yig'ish boshlayman. O'g'ilning nuqtamiz yutib turgan paytdan yutqazib ketadigan talantim bor-da meni. Juda ko'p tashab yuboradigan paytlarim bo'ladi. Tushundingizmi? Tashakkur ederim. To'xtab turinglar. Mayli, shaharmiz. Agar yig'lab beringmi kameraga? Voyla. Ano, hamma aqlli gaplar bilan sizni sofer yig'layotganim bilan ketadi. Popularni bo'lib. Shunaqa bo'lsa kerak, ko'p siqilsam kerak-da. Ha. Dushayevni bo'ladi. Dushayevni.